Assalomu alaykum Facebook ahli. Vashcha chiroyli joy, nima deyishgan hayronman. Hamma video olishdi bilan ovora. To'rtta og'aynimiz bilan kelganmiz, hamma blogerlar shu yerda. Biz mana shu shaharga joylashganmiz, ikkita mashina kelganmiz. To'rt kishimiz, bir kishimiz chota sal mutlashdi, kela olmay qoldilar. Xullas, jumadan keyin kelib, mana mashga joylashdik. Roza Ramazon oyida ham dam olsa bo'ladimi degan savol tug'iladi sizlarda. Dam olsa bo'ladi. Iftorlik hamda saharliklar ham bor ekan. Endi sizlarga mana ko'rsataman. 2 million 700 ga mana mashu shale arzidimi? Agar 4 kishi bo'lsanglar 2 million 700, lekin hozir Roza Ramazon oyi munosabati bilan 2 kishi ham kelsa bo'ladi, faqat 2 million chegirma bo'yapti. Okey, zavtrak bilan ujun ichidamidi? Aprel ayda ichida. Aprel ayda ichida. Ya'ni roza Ramazon oyida. Roza tutmaydigan bo'lsa, kimdir oila bolalar, bolachalar bo'lsa, 8 novembrgacha zavtrak restoranda kakpalo ujun ham tekin. To'g'ri, ketdik mana ichkariga kiramiz. Xo'p, kirurishda bu yerda nimalar bor? Taxtadan qilingan shekilli. Kirganingizda hol. Tayyor deng. Okey, videoga olaman. Nishpilligi nima bor deb so'rayapsiz? Ya mana pul qizuvdi bari hammaga. Bitta spalni ekan. Bu yerda biz Ibrohim bilan joylashdik. Mana patologlar ham jazor. 2 millionga arzidimi yo'qmi? Kommentariy qoldirasizlar. Sam o'zingizlar bor, mana bu yerda yaxshi, zo'r. Menga yoqdi. Masalan, granitni qaranglar. Qimmatbaho granitlar. Mana bu yerda cho'nini qopqog'i bilan Bekzod karbon. Bularga omadi kepti. Mana alohida alohida yotishar ekan. San uzeli bor bularda ham. Shkof. Mana bitta xol. Kojunli divani bor. Kamin bor, 70 tali televizor bor. Mana ham bitta ko'rganingizdek bari bor. Zo'r, lekin menga yoqdi. Ikkinchi eshik bor, bu yerda mana chiqadigan joyi tapchan deydimi? Va, lekin 15 ta kam Shvetsariya. Rasa yoqdi menga, to'g'risi. Ho, ant uzoqda ko'rib turganingizdek, bu restoran ekan. Mana shu restoranda xudo xolisa og'iz ochamiz. Saharlik iftorliklarni ham o'sha yerda qilamiz.